alaykum, hurmatli prezidentimiz. Tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Uzoq yillarga sog' salomat bo'lib yurtimizni boshqarib yuring. Qo'qonlarimizni ham chiroyli qildingiz, obodonlashtirdingiz. Rahmat, sog' bo'ling. Rosa xursand bo'lib yuribmiz, yashayapmiz. Ilohim umringizga, rizqingizga baraka bersin. Yomon so'zlardan, yomon insonlardan saqlasin. Hamisha Alloh yor bo'lsin, Alloh panohida saqlasin. Alloh duolarimizni ijobat etsin. Meni sizga nima padarga, duolarimda hamisha sizga duodaman. Assalomu alaykum prezidentimiz, yaxshi yuribsizmi? Tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin, rizqingiz ulug' bo'lsin. Ko'p yillarga shu yurtimizni boshqarib yurish nasibi ro'za eylasin. Siz baxt ko'rgan inson ekansiz. Allohning yerdagi soyasi prezidentimizsiz. Sizga ishonamiz. Yurtimizni chiroyli qilib, go'zallashtirib, mana shu farzandlarimizni baxtiga ham yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Baxtimizga siz ham sog' salomat ko'p yillarga boshqarib yuravering. Siz bilan ko'rishgimiz keladi, gaplashgimiz keladi. Tabriklab qo'ydik. Umringiz uzoq, yuzlarga kirib, yuzlarning yuzini ko'rib yuring. Amin. Allohning panohiga.